Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Sergeli mashina bozoridan Malibu'ni biridan tortib ikkisigacha Equinox Tracker kerak bo'lsa Trailblazer'larni narxlarini sizlarga ko'rsatamiz. Narxlar albatta normalniy narxda aytiladi. Telefon qilasizlar mana bu pastdagi raqamga, egalaridan so'rab olasizlar. Videoga bitta like-chani bosib qo'yib, mana shunday qora bayirlarni qidirib yurgan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Aytgancha, yana qo'shimcha sizlarga yana bitta ma'lumot. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz turibdi. O'tinglar, u yerda YouTube'ga qo'ya olmaydigan, uspet qila olmayotgan mashinalarimizni hammasi qo'yiladi. Sizda mashina bormi, uy-joy bormi, sotmoqchimisiz? Telegram orqali sizlarga tekinga reklama qilib beraman. Bosib olib sotib o'raversizlar. Bo'ladimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Bayramni yaxshi o'tkazib oldingizmi? Xo'p. Akamiz birinchi qatorda turadi. Mashina bozori darvozasidan kirganda. Aka, qanaqa mashinalarimiz bor, xudo xolasa? Mana Malibu aka. Equinoxlarimiz sotildi ikkitasi. Trailblazer 2.4 Malibu 1. Hammasi. Xo'p, akaginam. Boshdan boshlayman. Malibu 2 Premier ili 2 Premier aka. 2.4 a? Yo'q, 2 turbina. 2 turbinani o'zimi? Xo'p. 2021-yil. 22 da ham qo'shib qo'ygan ekan. 72 ming yurgan ekan, qora rangda. Xo'p, kraska. Kraskasi bitta orqa eshigiga bor. Xo'p. Polni shumka aka mashina. Polni shumka, salonni ko'rsatib. Tonirovka ruxsati bor. Xo'p. Holati yaxshi, ideal polni. Zo'r haydalganmi deymanda. Chiquvlar taqilgan, balon holatini ko'ramiz. Shumka bo'lgan ekan-a? Polni shumka aka. Polni shumka. Kirlogacha, tomgacha. Xo'p. Tonirovkasi qanchagacha? 10 oy. 10 oy bor-a? Buning narxi nech pul deyapsiz, xudo xolasa? Buni 25200, ha obunachilarga buni 24800 ga beramiz. Zapaskasi joyida. Taqalganini ayting. 24800 qilib beramiz. 24800. Xo'p. Navbatdagi mashinamiz. Bu atmosferniy. Bu atmosferniy 2.4 a? Gazlari bilan, ha. Nechinchi pokoleniya? Propan metan? Metan. 3-pokoleniya. 3-pokoleniya, ha? Polni Premier qilingan. Xo'p. Kapotini yopib qo'ysak, chiroyli bo'ladi. Bu yoqdan ko'rsatamiz. Xo'p, 2018 ga 19 ekan-a? Ha, 67 mingina yurgan ekan. Shunday. Shumka bormi? Yo'q ekan. Tonirovkaga ruxsat bor-a? Bor, ha, 6 oy bor. Kraska top toza. Narxi nech? Toza. Narxi 20 ming bo'lsa beramiz. 20 ming? 18 dika. Ha, chihol, pehol, hamma narsa qilingan. Chiqollarda yaxshi qo'yilgan ekan, Ya'ni 68 ming. Bor. Mana bu nima bo'lsa? 18. Shumka bor-a? Yo'q, shumkasi yo'q. Eshikda bor ekan shumka. Qaysi? Bunda. Altini 4 eshik bo'lganda. 4 eshik bo'lgan ekan, balon holati normalniy turibdi. Zo'r. Bagajini ko'raylikchi buni, nimalar bor ekan bagajida. Metan qo'yilgan ekan. 100 taliga bor? 100 talik metan bor. Chiqol bor. Kraska top tozami bunda? Top toza. Narxi nech pul qilyapsiz? Narx bo'lishi 20 ming. Bo'lishi. Obunachilar. Bizda obunachilarimizga sunnatiga bormi? Ha, o'tamiz sunnati bu narsa. Bu Trailblazer, Equinox kimlardan? Equinoxlar sotilgan Trailblazer. Bu Trailblazer. Necha yili buni? 2021-yil. 2021. Kraska? Kraskasi top toza. Top toza. Salonni ko'rsatib qo'yaylik. Narxi nech pul deyapsiz? 23 mingga berib olamiz. 51-52 ming yurgan. 23 ming deyapsizmi yo berib yuborasiz? 23 ga beramiz. Kami bormi? 100 so'm sizda aytib kelishtiramiz. Balonlari yangi holat. Yangi. 7 mestal bo'ladi, xudo xolasa bular. Haqiqiy yo'l tanlamas mana shu bo'ladi. Eshak. Xo'p, saloni qismi bejiviy rangda ekan. Tak. Orqada ditski joyi bor. Bagaj qismini ko'ramiz. Yaxshi. Bunga propan o'rnatsa ham bo'ladi? Propan metan. Tip qolmaydi, tagiga qo'ysa. Yo'q. Yilini 21 dedingizmi? Ha, 21 8-oy, bir qo'l. Probek 52 ming. 52 ming. 52 ming. Bir 500 lar o'tib berasizmi meni obunachilarimga? Kelursan, barter hammasi bor. Barter ham bormi? Qanaqa mashinaga barter qilamiz? Chevrolet Luboyga. Luboyga. Gentragami? Bo'laveradi. Buchi sizdanmi? Bu ham ha. Sotilmagan. 2018-yil
2.4 atmosferniy. Benzinga. Benzinga, atmosferniy. 2.4 ha? Ha. Premiermi? Yo'q, 2.4 o'zi. 2.4 o'zi 71 ming yurgan. 19 ga 18 ekan. Lyuklar yaxshi holatda. Shumka bo'lmagan. Salon holati zo'r vaqshim. Malibu var bu. Yerdagi raketada. Gaz pas qo'yilmagan-a? Yo'q. Benzinda o'zida. Benzinni o'zi yurgan. Necha pul qilyapmiz buni? Obunachilarimizga 18,5 mingga beraveramiz. 18,5 ga? 18 ekanda niyatingiz a? Gaplashamiz, kelir sursi naqd pul bilan gaplashaveramiz. Naqd pul bilan a? Buni ham ayir boshlash bor hammasini. Bu Malibu bir ham sizdanmi? Bu ham bizadan. Xo'p, 2014 ekan, 91 ming yurgan ekan. Propanlar. Hadovoy qilingan ekan, propan qo'yilgan ekan gaz. Nechinchi pokoleniyasi? Propan 4. 4 ha? Shumka bo'lganmi? Baqlajon rangda ekan a? Shumkasi bor. Sakadiskani endi bombasi qo'yilgan ekan. Ha. $1500 ga qo'yilgan diska bilan. Qani salon qismini ko'rinar? Malibu 1 da haydaganmiz, aynan baqlajon rangini. Lyuk bor. Bar Malibu 1 boshqacha mashinada, kim ikkisiga qaraganda. Avtomat korobka, hammasi joy-joyida. Bu teng bo'l ekonomichnisi. 13 tami shunaqa yerdi, 12 tami. Trassada 10 ta ham yerdi bundan. Propan kamyoqa. Ha. Ashim. Anosi zo'r chiqarilgan bu mashinaniki. Chem Malibu 2 ga qaraganda buni ichi saloni chiroyli. Yilini necha ko'rsatdik? 2014. 2014. Probek. Probek 91 ming. Aka, xudo xolasa buni bo'ladigan narxini ayting, buni ishqibozlarga. Bo'ladigani 11800, 12200 so'ralibdi. 11800. Ha. Achki fara qo'yilgan ekan orqaga akalar. Shunday. Garimdori, diska, shumka, propan gaz. Propan gaz. Konkretda. Xo'p, buni premay nomiga o'tkazish kerakmi? Gempen yo'q sizda? Yo'q. Hammasi ofarmini. Buni sal kelishtiring yana ayting. 11800 buni. Taqalganimi? Bo'lash, ha. 100 so'm 200 so'm sunnati yo'qmi? Ha, kelishaversang gaplashib. Motori ochilmagan, moy yemaydi. Yo'q. Zaslonka turbinalargacha qo'yilgan mana, gururli. Ha, gururlaydiganmi? Ha. O, toza ishqibozi minganmi deyman a? Ha. Mashina Toshkentniki ekan. Sizdanmi aka? Yo'q. Bu sizdanmi? Bu bizadan. Bu ham 2.4 2018. Xo'p, bu yoqqa qara mashinani. Xo'p. Premier 2018 ekan. Xo'p, 83 ming yurgan. Qora rangda, kraska qanaqa? Orqa eshigiga petnos bor. Orqa eshigida. Bu Malibu 1 da kraska qanaqa edi, so'raman. Kraskasi krilosi bor, chap tomon. Kapotga petnosi bor. Almashmagan a? Yo'q, almashmagan. O'ziniki 100%. Ichlari o'tmagan. Buni gapga javob. Buni orqa eshigiga kraskasi 2018 80 ming yurgan. narxi bo'ladigan 19,5 ming. bo'ladigani. Bo'ladi. Undan kam yo'q. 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 Buni real. Lyuk. Salon holatini ko'raylikchi. Shumka bormi? Yo'q, shumkasi. Bunda shumka yo'q ekan, og'alar. Malibu 2.4 motor 2018 83 ming yurgan ekan. Narxini eshitdilaring akalar? Tortsa yaxshi. Malibu 2 ham yaxshi mashina. Zo'r mashina, lyuki bor. Bo'lsa hamma mashina zo'r deydi-ku. Yana qaysi mashinamiz bor, xudo xolasa? Buni ko'rishyapti ekan-a? Mana bunisi bor. Bu ham 2.4 premier qilingan. Premier qilinganmi o'zimi? Qilingan. Qilingan-a? Ha. Motorlarimizda xudo xolasa ishi yo'q. Xo'p, balon holati, normalniy balon holati. Xo'p, 2018-yil ekan, 81 ming yurgan ekan bu ham. Qora rangda, kraska top-toza, xudo xolasa. Kraskasi o'sha o'ng taraf qanotida bor. Qanotida bor. Nima bala buning barini qanotidan ketadimi, deymi? Tonirovka qachongacha ruxsat? 8 oy. 8 oy. Salon holati ideal funksiyonada turibdi. Benzinda? Benzinda mashinamiz. Xo'p, buning narxini necha pul qilyapsiz? Buning narxini obunachilarga 20 so'raymiz, 19,5 ming bo'lsa mana olib ketishsin. Bayram ol, skidka qildik. Bular o'zi 22 mingdan sotilgan, 21 ming. 19,5 dan beramiz. Bu savdo qilisizmi avval? Bu savdo qilishyapti. Buni yil 2021-yil 25 mingga berilgan, 25,5 ming dirham. Kam yurganmi? Ha. 50 ming yurgan, 21-22 ekanda. Kraska tozami? Top toza bu. Balon holatlari ham yaxshi Premier. ekan. Yana qanaqa mashinamiz bor? Bo'ldi. To'lga Malibu 2
i1 Trailblazer bo'ldi ekan-da. Shu. Gap yo'q. Faqat Malibu bilan shug'ullanasiz, har doim. Ne? Malibu birim bo'lardi. Adashmasam Buxoroga ili Xorazmga sotganman. Shu akalardan olganman. Sarvar akadan, sherigingizdan. Aka-uka hammasi. O'shanda 50 ming, 55 ming yurganda oldim. Ha, to'ppa. Shuncha aka-ukalar qarangizda. Qashqadaryodan filiallaringiz bor, xudo xolasa. Ha, Qashqadaryoga ham bor. 9 do'lay o'tirasizlar. Xo'p, aka-ukalar, bu anavmi ayirboshlash bilan bo'lib to'lash yo'q, lekin ayirboshlash bor. Yo'q, Bikipga yo'q, bank bor. Faqat bank bor. Bank Endi aka-ukalar kreditni men tavsiya qilmayman, sharoitga qarab kelishib olaverasizlar, lekin bank qilib bera olar ekan. Shunaqa. Meni obunachilarimga har bir mashinangizdan 500-600 o'tib bera olasizmi? Minggacha ham o'tkazib berasizmi, joyi bo'lsa? Gaplashamiz. Yo'q, minggacha hozir o'tmaymiz-ku. 400-500 gacha yordam qilamiz. Sheriklar ham telefon qo'yapti. Cobalt narxlarini bilishimiz kerak. Aka, ishingizga omad. Sog' bo'linglar. Malibu kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasiz. Telefon nomeri. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 88 712 0022. Pastda ham turadi. Keyin yana bitta narsani aytaman aka. Xo'p. Nima demoqchi edim? Ular gapga bo'lib qoldik-da. Nimadir so'ramoqchi edim. Nimadir aytmoqchi edim. Ha. Aytyapsiz-ku, ayirboshlash bor. O'zi mashina olib qolasizmi? Aytsa. Olib qolamiz, ha. Qanaqa mashinalar olasiz? Shu любой Chevrolet desa bo'ldi farqi. Gentralarni, Cobaltlar olasizmi, olmaysizmi? Olaveramiz. Olaverasiz? Bilan, hammasi. Ya'ni trading xizmati bor. Ha. Misol uchun Gentrasi bo'lsa, Malibu 1 bo'lsa, tashab ustiga qo'shib olib ketilaveradi. 100% bor, ha. 100% bor. Akamiz nomeri aytishdi. Telefon qilasizlar, Malibu qatoriga kelinglar, tekshiringlar. Doston akamizni. Yana bitta narsa, kraskasini, hamma narsasini tekshirib olasiz. Bemalol. O'zimiz ham tekshirib qo'yganmiz, hamma video syomkalari bilan. Probeklari, hamma narsasi. Hammasi. Necha yildan beri uch bilan shug'ullanasiz, xudo xolasa? Bu ishqa aka 2006 biza bozorga chiqqanmiz. Ota meros. Ha. Xo'p, Qashqadaryo 20 yil. mashinani ham yorib tashladi. Shunaqa aka-ukalar, videoga like bosamiz, Malibu aka-ukalarimizga jo'natib qo'yamiz. Ting. Kelaveringlar.